agar agarmana shu ikkita jonzot bilan intervyu qilish imkoni bo'lganda edi man suhbat qilardim <laughs> asalardan so'rasam hayotni qanaqa ko'rasan desam asalari manga quyidagi gaplarni gapirgan bo'lardi hayot go'zal hamma joy xushbo'y juda yam chiroyli manzaralar hamma joyda gullar agar mana shu sizlar ayrimlaringiz pashsha man chivin deyotgan jonzotdan agar so'rasak hayotni qanaqa ko'rasan desangiz hamma joy rasvo deydi hamma joy axlat hamma <laughs> joyda mollar mollar hamma joyda o'sha ishni qilgan hamma joy sassiq degan javobni <laughs> bergan bo'lar edi endi savol sizlarga qaysi birini aytgan gapi rost <laughs> pashshani aytgani rost deganda qo'l ko'taramiz chivinni aytgani e, asalarni aytgani rost deganda qo'l ko'taramiz ikkalasini ham aytgani rost deganda qo'l ko'taramiz endi qaranglar <laughs> aynan mana shu joyda muhim joyga keldikki siz ko'pincha hayotga qaysi ko'z bilan qaraysiz chivinni pashshani ko'zida qaraysizmi yoki asalarni ko'zida qaraysiz masalan klient kelyapti pashshani ko'zida qarasaa bu oladigan odam emas deyishingiz mumkin a o'zi bu yomon odam o'zi bir нормальный avans bermaydigan odam o'zi badba anaqa bo'lgani uchun nima deydi omadsiz <laughs> inson bo'lgani uchun an zakazingiz qiyshiq bo'lgan o'zi aybdor nima deydi omadsiz deydimi nima deydi anavi injiq klient bo'lgani uchun zakaz egri chiqqan sizlar o'zi zo'r qilasiz zakazlarni uni injiqligi yomonligidan shunaqa egri bo'ldi よしみんながお話ししますけど。